Bizda navbatdagi savol kelib tushyapti. Assalomu alaykum. Bizning korxonamiz jismoniy shaxsdan binoni ijaraga olib foydalanadi. Ma'muriy binomiz alohida, ishlab chiqarish binomiz alohida. Ikkala binoni men oyiga 3,5 million so'mdan, ya'ni 2,5 million so'm ishlab chiqarish binosiga va 1 million so'm ma'muriy binoga ijara to'layman jismoniy shaxsga. Jismoniy shaxslarga to'layotganda ulardan daromad solig'i ushlab qolinadi. Shu operatsiyani Adelens programmasida qanday shakllantiraman? Demak, jismoniy shaxsdan ijaraga bino olib, ijarada o'tirgan bo'lsangiz, har oy unga to'lov qilasiz daromad solig'ini ushlab qolib, shuni Adelens programmasida qanday shakllantirasiz? Demak, ketdik. Birinchi navbatda o'sha jismoniy shaxsni shakllantirasiz, ya'ni predpriyatsiya kontragentga kirib, bor yana prochipapga kiramiz. Shu yerdan dabavit qilib yozamiz. Saidov Bahrom Jon Nazirovich deb kiritamiz. Endi bu yuridik shaxs emas, shuning uchun yurlitsoni fizlitsoga almashtirasizlar. Shuningdek, kopirovat qilib naiminavaniyani fizlitsoga kirib shu yerga mana shakllantirib olasizlar dabavit qilib. Shakllantirib okey deb bosasizlar. Mana kontragentimiz shakllandi. Endi oy oxiriga kelib biz unga to'lov qilishimiz kerak. Ya'ni birinchi navbatda xarajatimizni tanlab olamiz. Pokupkaga kirib, postupleniye tovar uslugiga kirasizlar. Aytaylik, yanvar oyi ijarasiga men to'lashim kerak. Tabavich qilib, pokupka komissiya qilamiz. 31 yanvar 2021 yil. Kiritamiz. Endi kontragent degan joyga prochipapkadan hozirgi Saidov Bahromjonni tanlaymiz. Dogovoriga tabavich qilib, o'zingizlarda tutgan dogovoringizni kiritib qo'yasizlar. Bu yerga yilini ham kiritib qo'yasizlar. Kiritganingizdan so'ng tovar qismiga kiritmaysizlar, usluga qismiga kiritasizlar. Ya'ni usluga qismiga o'tib, dabavit bosib, nomenklaturaga kirib, usluga papkaga kirasizlar. Shu yerda mana arenda pomeshcheniye deb ochasizlar. Albatta, usluga degan joyga galochka qo'yishingiz shart. Qolgan qismlarni ham to'ldirganingizdan keyin okey deb bosib, arenda pomeshcheniyani tanlab kalitsistoga 1 yozamiz. Narxiga 2,5 million so'm, ya'ni ishlab chiqarishdikini kiritamiz birinchi. Ishlab chiqarish binosini ijara xarajatlari mahsulotdan narxiga kiritiladi. Shuning uchun shot zatrat, ya'ni xarajati 20 ga boradi. Subkontosiga bo'lindi tanlaysizlar. Ikkinchi subkontoga nomenklaturniy gruppa. Nomenklaturniy gruppa bu xarajatlarni yig'ib beradigan Adelens programmasini o'zini spravochnigi hisoblanadi. Uchinchisiga mana arenda deganini tanlabdingizlar. Yana dabavit qilib, 3 nuqta bilan kirib, uslugadan arenda pomeshcheniyani tanlaymiz. Kalitsistva bitta. Agar sizlarda ma'muriyat bo'lmasa, ishlab chiqarish o'zi qolaveradi. Bizda ma'muriyat ham bor ekan savolda, shuning uchun shuni ham kiritamiz. Shot zatratiga 94,20 qo'yamiz. Subkontosiga arendani qo'yamiz. Buni kiritganingizdan keyin shot uchot rasshotga o'tasizlar. Bu yerda 60-10 doniga 69-10 qo'yamiz. Shot uchot rasshot bu avansga 43-30 degan shotni qo'yamiz. Keyin provessiya qilasizlar hujjatni. To'g'ri, jismoniy shaxsdan shot faktura kelmaydi, lekin Adelens programmasida albatta shakllantirib qo'yishingiz shart xarajatni ko'rsatish uchun. Shundan keyin mana datan tepasida strelka turibdi. Shunga kirib, mana NDFL dohod i nalogu istochnik vyplaty kirasizlar, ya'ni o'sha daromad topayotgan joyni ko'rsatib qo'yasizlar. Shu yerda mana fizlitsoni so'raydi programma. Saidov Bahromni tanlaysizlar. Kod dohodga kirib, kod dohodda mana dohod od zdachi imushstva degan joy bor. Shu yerga mana kirib, qalamcha bilan kirasizlar. Sizlarda shu 20% turgan bo'lishi mumkin. Shu 20 ni 12 ga o'zgartirasizlar va bu yerda mana shunaqa joy turibdi. Podoxod ne udirjit INPS, ya'ni bu undan INPS ushama degan joyga galochka ko'p qo'yishingiz shart. Okey deb bosamiz. Keyin shuni tanlaysizlar, ikki marta bosib, shot 69 10 bo'ladi.
Zapolni dokumenti bosasizlar, mana programma 3,5 million so'm daromad sifatida ko'ryapti jismoniy shaxsdan. NDFL isleniya tomoniga o'tsanglar, mana 12% daromad solig'i ushlayapti. Tepadagi sanani 31/01/2021 yil soatini 23:59:59 qo'yasizlar va provesti qilib o'tgani ko'rib qo'yasizlar. Debit 69.10, ya'ni arenda xarajat summasidan kamaytiryapti arenda qarzimizni va buni jismoniy shaxslarning daromad solig'iga olib qo'yapti. Okey deb bosamiz, i bu yerdan ham okey deb bosamiz. Endi оборотkani tekshirib qo'yamiz. Chot оборотный saldo vermizga kirib, periodni qo'yasizlar va sifar meriyotni bosasizlar. Shu yerda mana 69.10 degan shotimizda 3,5 million so'm biz qarz bo'layapmiz jismoniy shaxsdan, lekin 420 000 so'm undan daromad solig'i ushlab qolganimiz hisobiga uni plastik kartasiga 3 million 80 000 so'm biz tasha berishimiz kerak bo'layapti ekan. Va bu yerda mana 64.21 degan shotimizda 420 000 so'm shakllanyapti. Buni ichiga kirsanglar mana OSP shoti o'qilib, mana bundan daromad solig'i ushlab qolyapti programma. Bo'ldi. Endi buni tekshirib ko'rish uchun ish haqqi hisobotini shakllantirib ko'ramiz. Misol uchun atchot, reglamentirovaniy atchotga kirasizlar. Kirib, shu yerda mana dohod NDFL yedini sanksiyani uplatirujda tanlab, Mishkan o'yin tomoni bilan noviga kirasizlar. Chap streetga bilan 2021 yanvarga kirib, okey deb bosasizlar. Zapolnitni bosasizlar. Zapolnitni bosganlardan keyin priloženiya 6 ga o'tasizlar. Mana priloženiya 6 da jismoniy shaxslardan ga to'langan daromadlar va ulardan ushlab qolingan daromad solig'lari to'g'risida ma'lumotnoma bor bu jadvalda. Mana bu jadvalda ko'rinyapti. 3,5 million so'm arendaga to'layapman, undan 420 000 so'm daromad solig'i ushlab qolyapman degan ma'noda. Shu yerdan tekshirib ko'rasizlar. Bo'ldi. Endi jismoniy shaxsga arenda pulini to'layapsiz. Aytaylik 2 fevral kuni shu 3 million 80 000 so'm uni plastik kartasiga tashlab berishingiz kerak. Buning uchun bankga kirib, Vipska bankga kirasizlar, shot bankga asosiylar tanlaysizlarda periodiga o'zingizga kerakli bo'lgan davrni tanlaysizlar. Ya'ni o'zingizlarda ishlatilgan davrni tanlaysizlar. Shu yerga dabaytni bosib sanani qo'yasizlar 02/02/2021. Qo'yganingizdan keyin dabavitni bosib, platejniy poruchenie isxodyashchiy i oplata postavshik qilasizlar. Postavshik qilganingizdan keyin получательga 3 nuqta bilan kirib, prochedi ichidan o'sha odamni tanlab qo'yasizlar. Va summaga оборотkadagi qoldiqni kiritasizlar, ya'ni 3 million 80 000 so'm. Bu yerda dogovorlar ham chiqadi, lekin bu yerda shotni 60-10 da 69-10 ga o'zgartirasizlar, 43-10 da 43-30 ga o'zgartirib qo'yasizlar. Платежное поручение оплачен qilib, провести deb bosasizlar. Провести qilganingizdan keyin NDFL degan joy bor, shu yerga o'tib, выплата ранее начисления доходки bosib, далее qilasizlar. Mana shu yerda daromad ko'rsatiladi, to'langanligi to'g'risida. Va gotov deb bosasizlar. Albatta nasl chenlarini ham to'ldirib qo'yinglar. Okey deb bosamiz. Endi оборотkada periodni 1 yanvardan 28 fevral 2021 yilgacha qilib sifar meriyot atchot qilamiz. Va mana 69.10 degan shotimizni ko'rsanglar, jismoniy shaxsdan arenda bo'yicha xarajatlarimiz qolmaydi qarzimiz. Xarajatlar mana o'z-o'zidan shakllanib boradi. Tannarxga boradigan tannarxga, ma'muriyga boradigan ma'muriyga. E'tiborlar uchun rahmat.